Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xullas, Ramazon aksiyalari davom etmoqda. Bizda batareykali набор larni uch xildan ko'rsataman. Ramazon oyiga aksiyani borib, bombasini qilib qo'ydik. Yoqsa bitta-bitta layk bosib, kanalga подписка qilib, qo'llab-quvvatlab qo'yaverasan. Beauty brendidan 6 tasi birdan набор imiz. Narxi 119 dollar. Ko'rib turibsizlar, komplektdan полный narsalar chiqadi. Beautydan 4 tali набор imiz 99 dollardan. Shoshilamiz, aksiyaga tushgan. Va Ubay brendidan 3 tasi birdan набор imiz, narxini bori 69 dollar, atiga 69 dollar. Ko'rib turibsizlar, komplektdan hamma narsalar chiqadi. Endi bu набор larimizni 69 dollarga olgandan keyin, xo'p, buni o'zi emas, mana ko'rib turibsizlar, bitta 10 dollarlik LED lampamizni, fonarimizni mutlaqo tekin qo'shib beramiz. Bonus qilib, mana ko'rib turibsizlar. Bonus, bunisiga ham bitta fonar qo'shib beramiz, bonus. Bonusiga ham bitta mana fonar qo'shib beramiz mana. Oltitali набор ni 119 dollarga olasiz, bitta fonari bilan, qo'shimchasi bilan bonus ketyapti bor. Sifati juda ham чёткий. Komplektdan nimalar chiqadi, bitta ko'rsatib o'taman. Komplektdan bitta пила si chiqyapti, batareyal пила si, bitta шуруповёрт i, bitta болгарка si, perforatori, лазерный уровень i va лазерный metri ham chiqyapti, mana ko'rib turibsizlar. Sifati juda ham чёткий. Maza qilib ishlatadigan лазерный metr ham bor. Точно o'lchab beradi. Лазерный o'rniga bitta e'tibor beramiz. Sifati juda ham zo'r. Nurlari bor-u, yashil, keyin o'ta tiniq chiqadi. Xo'p, komplektdan лазерный уровень metrini aytdim. Endi bitta batareykali пила si ham chiqadi. Bitta ishlatib ko'rsatamiz. Оборот iga e'tibor beramiz. Оборот juda ham tez, maza qilib ishlatadigan. Moy kuyiladi, asosiysi sepini moylab turadi, uncha-muncha qizib o'tmasa bo'lib qolmaydi, mana ko'rib turibsizlar. Шуруповёрт i, mana шуруповёрт ini bitta ishlatib ko'rsataman. Оборот juda ham tez. Metal patron, blue funksiyalari bor. Ikki xil скорость va o'ziga o'yib yozilgan Bioti'ni originali. Garantiyali, ko'p batareykasi katta batareykadan. Болгарка sini bitta ishlatib ko'rsataman. Оборот i juda ham zo'r, keyin оборот регулировка lari ham bor mana. To'rt xil оборот da ishlab berar ekan, оборот i нормальный chiqyapti lekin. Va nihoyat mana гайковёрт i. Удар i juda ham kuchli ekan, ko'rib turibsizlar. Полностью 6 tasi narxini atiga 119 dollar qilib beryapmiz. Yetmaganiga mana bu Biotidan fonar qo'shib berilyapti. 10 dollar o'zi mana shu narxi ham. Mayda juda набор i ham bor mana, bitta перчатка si bor, original насадка si bor, mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, katalogi, болгарка ga зашник, болгарка ga ruchka, ключ, perforator ruchkasi, hamma narsasi bor. Mana shundan shag'ini 119 dollar qilib beramiz. Набор yoqqan bo'lsa, shu yerga endi bitta-bitta layk bosib, подписка qilib qo'yasizlar. Endi shu yerga borib, shuncha mehnatga narxlar shokolad qilib tashladik. Endi mana bu yerda borib, Biotin to'rttali bitta ko'rsataman. Xo'p, boshlanishiga болгарка sini ko'rsataman, mana ko'rib turibsizlar. Buni ham оборот регулировка si bor, komplekt почти bir xil, bunda ham bitta пила chiqadi. Шуруповёрт i ham bir xil, o'zini original шуруповёрт idan o'ziga o'yib yozilgan. Perforatori mana ko'rib turibsizlar. Va быстрый зарядчик ham chiqar ekan mana, sifati zo'r ekan. Komplekt narxi 99 dollar. Bonusiga ham bitta bor, bitta fonar qo'shib beramiz. 10 dollarlik fonardan qo'shib beriladi. Xullas, aksiya haqiqatan ham arzon bo'lgan bo'lsa, kommentga arzon bo'pti, zo'r bo'pti deb kommentga bang'illatib boru. Bundan ham ko'rib turibsizlar, original насадка lar chiqyapti. 10 xil насадка si bor. Xo'p, o'zini ruchka, puchka, перчатка, katalog hamma narsasi chiqib turibdi. Mana 4 tali набор imiz 99 dollarga va fonar bilan bor 5 tali bo'lib ketyapti. Va bu 6 tali bo'lsa bor, 7 tali bo'lib ketyapti. Mana ko'rib turibsizlar, bitta fonar bilan 7 tali. Endi mana bu yerda 3 talik набор imiz, бюджетный varianti ko'rib turibsizlar. Komplektdan bitta пила chiqadi, bitta болгарка chiqadi va bitta шуруповёрт. Шуруповёрт i bor-u, mana shunaqa katta batareyali, sifati zo'r шуруповёрт o'zini olaman desanglar, 600 ming so'm turadi mana шуруповёрт o'zi ham. Набор da bor, 69 dollarga 4 tali набор qilib tashlayapmiz. Оборот ikki xil скорость. Juda ham zo'r, metal patron, blok funksiyalari bor mana. Indikatorlari ham bor ekan mana. Необычный. Biotida ham xuddi shunday indikatorlari bor. Оборот juda ham zo'r. 10 tali, 15 tali shuruplar ham bor, javobga tortib tashlaydi. Bolgarkasi mana. Оборот i juda ham zo'r, o'ziga o'yib yozilgan Ubay Tools. Sifati zo'r ekan, ko'rib turibsizlar. Va ikkinchi batareyani olib, arrasini bitta ishlatamiz mana. Arrasi ham moy sepadigan arradan, moy kuyiladi. Xullas, mana bu Ubay bilan Bioti bir xil narsa, почти bir xil narsa. Sifati ham, качество si ham bir xil. Просто rangi boshqa, nomi boshqa bo'lib turibdi, ko'rib turibsizlar. Xo'p, bunisi narxini 69 dollar qilib beramiz. Komplektga bitta fonar qo'shib beramiz. Mana fonarni ham bitta ochib ko'rsatay endi. Ko'rmaganlar uchun fonarini bitta ochib ko'rsataman mana. Fonar ham bor, o'ta ham чёткий fonardan. Bitta ishlatib ko'ramiz mana. Voy. O'ta tiniq ekan lekin. Fonarini bemalol регулировка sini qilib ishlatib, xohlasanglar ilib qo'yasizlar mana fonari ham juda ham чёткий fonardan. Xullas mana shu to'rtta narsani 69 dollar qilib beryapmiz. Narxlar bitta eslatib, buni ham bitta ko'rsatib o'tamiz mana. O'zini bitta насадка lari bor originalidan. Mana насадка lari Bioti bo'lib ketgan ekan, perchatkasi ham Bioti. Защитник, pashnik hamma narsasi bor. To'rttalik narxi 69 dollar bo'ldi. A bu yerda o'zi 5 talik bo'ldi. 99, mana bu yerda 7 talik bo'ldi. Narxini 119 dollardan qilib beryapmiz. Narxlar haqiqatdan ham ma'qul kelgan bo'lsa, bitta-bitta like bosib, o'rtoqlar gruppasi jo'natib qo'yamiz, keyin ustalar gruppasi bo'lsa ham tashlab qo'yamiz. Foydalanib oladigan joyi bo'ldi. Yana bitta narsani o'rgatib o'tib ketaman mana. Telegram kanalimizda bundan boshqacha набор larimiz ham bor. Bemalol o'tib kuzatishlari mumkin mana. Keyin Telegram kanaliga har kuni aksiyaga tushgan narsalar tushib turadi. Shuning uchun ham Telegram kanaliga qo'shilib olishni tavsiya qilaman mana. Telegramga kiramiz, qanday ulanishdi mana. Epa buvayda deb orasini ochmasdan yozamiz mana, ko'rib turibsizlar, orasini ochganim yo'q, a. Orasini ochmasdan yozamiz, o'zimizni kanalimiz kelib chiqadi mana. 8100 ta obunachisi bor ekan, shunga shundoq bosamiz mana Telegram kanalimiz. Mana bu yerda qo'shilish tugmachasini bosib qo'yamiz, qo'shilish tugmachasi. Ko'rib turibsizki, hamma narsa narxlari mana qo'y mashinka so'rasalar, qo'y mashinkalar narxlari bilan. Полностью adminlar telefon raqamlari bemalol savol javobini qilib заказ berishlar mumkin. Keyin Telegram kanaliga ulanishda yana bitta oson yo'li bor. YouTube'da o'sha xuddi mana shu hozirgi videoni ko'rib turgan joyingizda. Xo'p, mana xo'p, YouTube'dan ulanishda bitta oson yo'lini ko'rsatib o'taman mana YouTube'da xuddi shu videoni ko'rib tursiz, kommentariyaga tushasiz, прямой kommentga tushasiz mana. Ko'k yozuv EPA bo'yida turibdi. Shu EPA bo'yidaga bo'lsa, сразу Telegram kanalimizga ulanib o'tib ketadi mana ko'rib turibsizlar. Telegram kanalda paydo bo'lib qoldinglar. Hamma narsani narxlari bilan joylab ketgan mana bemalol tanishib, nima kerak bo'lsa заказ qilishlaring mumkin. Bitta like bosib kanalga подписка bo'lib boraverasizlar.